Yopiq hovlilar bo'lsa-da, mashinalarsiz. Iliq iqlimga uyimda xursand o'g'il qiz. Yer ostida joyi bo'lsa avtoulovga. Choyxonasi yordam berar to'g'ri tanlovga. Liftlari o'chirilmasa, toki bo'lmasa. Ochiq hovlida mazza-ku ishingiz bo'lmasa. Badan tarbiyaga joylar yangicha bo'lsa, ko'zlarim quvonchga to'lar hovlimni ko'rsam. Bu uylarda bilarsiz, tinchlik doimiy. Va'da berilganda rostdan ham haqqoniy. Bu uylarning maqsadi bor, maqsadi oliy. Baxtlik oilamiz tanlaydi. Energy Jomi.